İndi stres qaysidir derecede çün deyilir. Usuz hayat yok. U bo'laverar. Hamma hayotda da bor. Har bir stresdan o'tolgan bor shu endi. Mana shu boshliq, mana shu shuni talab qilyapti, to'g'ri talab qilyapti. Siz unga to'g'ri munosabat bildirsangiz, kechirim uxlamaganingizni, men senga hayotimni bir qismini hadya qildim, qiynalib ketdim, shuncha oylik kechilmayapmanmi demasdan. Fakt. Mashg'ul qilish kerak. Kuch topib qilasiz, siz har bir stressni yengib o'tasiz va stressga chidamlilik darajangiz ortadi. Yoki har bir stressda siz ancha sizga baqirganini, sizga ancha vaziyat paydo qilganini, sizga o'sha zilzila bo'lib qolganini, kimdirni o'ligini ko'rganingizda qo'rqib qotib qolganlaringizni unuta olmay eslab qiynalib yuraverasiz. Siz stressda stressli holatlardan yengib kuch topib o'ta olmaysiz. Ya'ni stress kimgadir kuch beradi, o'sish beradi, kimgadir esa birinchi nolish beradi, ikkinchi jahl beradi. Kimdirlar nolishi boshlaydi, stressda yengilishi, stressga yengilishingiz, ya'ni hayot yomon o'zi, odamlar yomon bo'lib ketdi o'zi, hammasi yolg'onchi bo'lib ketdi o'zi. Endi nima qilamiz? Mana shunaqa noliydigan odamga aylanib qolasiz. Fikrlaringizni, miyangizni, sizni otingiz Ravshan, Dilrabo, Maqsuda o'tkir emas. Sizni nomingiz nolish. Undan keyingi etap jahl. U undan ham katta kuch bilan shu stress holatiga javob berasiz. Hammangiz rasvo qilaman. Nima gapingga ko'nishim kerak ekan? Hozir borini ichindagini to'kaman senga. Tushunib olasan mening kimligimni. Jahlga chiqasiz, urushga chiqasiz. Moslasha olmaysiz, kelisha olmaysiz. O'zingizni tinch ushlab, tinch holatda mana shu yerdan o'tib oldingiz. O'tib olgandan keyin tinchlik bilan, yotig'i bilan yozib yoki o'sha odamga aytib bera olmaysiz. Bitta ichingizda gap turadi, u bab tushunmaydi. U baribir tushunmaydi deysiz. Tushunmaydigan odam yo'q, tushuntira olmaydigan odam bor. Og'ir vaziyat yo'q, og'ir vaziyatni yenga olmaydigan odam bor. Hamma yig'laydi. Chaqaloqlar, bolalar, kattalar. Kattalarni haqiqiy yig'isini ota jahl deylar. Vaziyatni yenga olmaysiz. Yenga olmaganiga yenga olmayman deb miyiz yig'lash holatini jahl deylar. Jahl hayotingizda bo'lib o'tayotgan voqea hodisani yenga olmayman deysiz, jahl qilishingiz. Jizzakilik, baqirib tashlash, urush ochish, ko'rsatib qo'yish, o'ch olish, buni hammasi yengilish. Vazminlik, vaziyatni to'g'ri baholash, sizga berilgan stressdan xulosa chiqarish, shu narsadan to'g'ri yechim topish, organizmingizni, hissiyotlaringizni boshqara olish bu sizning kuchingizdir. Endi pasportingizni ochib ko'ring. Hazillashyapman, sizda qolish uchun aytayapman bu gapni. Ya'ni siz kimsiz? Noliydigan odammisiz? Stressdan qochadigan odammisiz? Yoki siz ana shu stress holatlaridan o'tadigan odammisiz? Gaplarimdan tushunib yetdinglar. Ya'ni farzandga ham o'zingizga ham ana shu stress holatlaridan qochib, xuddi panikni ichiga kirib yashash bu panik ichidagi pomidorga o'xshaydi. Quyoshga chiqarsangiz o'rib qoladi.
o'g'itini bermasangiz yashayolmaydi. Stress bu sizni chidamlilik darajangizni oshiradigan trenirovka, hayot trenirovkasi. Udar keldi, zarba keldi, bitti. Sakrab tushasizda yo noliysiz, yo jahl qilasiz, yo yotib olasiz kasalman deb, yoki yechim topasiz. Yechim topmasangiz sabr qilasiz, yechim topa olishingizgacha. Bilasiz, baribir yechim topasiz. Mana shu kuchli odam psixologiyasi. Endi ishxonada ham xodimlar stressi bor. Buni psixologlar tilida kasbiy kuyish deyiladi, emotsional выгорание deyiladi. Ya'ni o'sha ishxonadagi bo'layotgan shiddatli ish rejimi, shiddatli o'sha rejalar siz aytgandek bo'lmaydi. Siz yetib ola olmaysiz o'sha shiddatga. Shunda emotsional kuyish degan holat paydo bo'ladi. Bunda emotsional kuyishni belgilari, ishxonadagi emotsional kuyishni belgilari o'sha jahl, qila olmaysiz, mumkin emas, uyga kelib uydagilarga cho'chasiz. U yerda baqirish mumkin emas, kulib turasiz, ammo o'sha nima deydi, nohaqlikni, sizni hurmat qilmaganligini, o'zingizni nazorat qilib turib birdaniga nima deydi, ichingizdan to'kilib tushiladi. Ash to'kilib tushish kasallik holatida, jahl holatida, boshqaga sochish holatida bo'ladi.